Yoshlar telefon çıktı, balo çıktı deyişadi. Biroq uning ortidan kelib chiqayotgan muammo va hatto fojialarning sababchisi chindan ham bu oddiygina qurilmamikan? Balki o'zimiz, undan tashqari nafsimiz, istaklarimizni boshqara olmasligimiz yoki tarbiyaning bo'shligini ham sabab qilib keltirsak ajab emas. Chilonzor tuman sudida SMS xabari tufayli kelib chiqqan qotillik ishi ko'rildi. Navbatdagi lavhada ayni mavzuga to'xtalamiz. Bolam o'g'ilganiga kuyayman. Ko'muvchimdan, boquvchimdan ayrilganiga kuyayman. Ikkita navaramni qanaq qilaman? Yosh bo'lsam ekan, boqsa. Yolg'iz qoldi kelinimni nomi bulg'anib. Kimdan nima dedir dedi. Lekin kelinim pokligini, halolligini biz bilamiz. Onaning ohuzorlari, kelinning faryodi, sudlanuvchining pushaymonligi va na boshqa biror narsa marhumni hayotga qaytara olmaydi. Eng yomoni yoshlik, sho'xlik qilib birovning ayoliga gap otgan aka, biroq panjara ortida o'tirgan uka bo'lib qoldi. Hozirga ko'rib chiqqan jinoyat ishimiz sabablari bitta SMS orqasidan kelib chiqqan. Bitta yigit qiz bolaga SMS yozib, undan so'raganki, birinchi somsa berish, povar bo'lib ishlagan, somsa berish niyatida somsangiz tayyor deb SMS yozgan. Undan keyin Telegramga kirib, bolalari borligini ko'rib, farzandlaringiz bormi degan bitta SMS orqasida fojia yuz bergan. Keyinchalik qizi turmush o'rtog'i uni chaqirib, gaplashmoqchi bo'lganda, oyisini, qarindosh urug'larini chaqirganda, bu yigit ukasi bilan borgan. Gaplashayotgan payti ukasi pichoq olib tiqib olgan. Shuni orqasidan odam bo'lib jinoyat ishi yuzaga kelgan. Urush janjal bo'ldi degan narsa faqat sudlanuvchining gapi, sudlanuvchining akasining gapi bo'lib qolyapti. Tasdig'ini topmadi. Chunki jabrlanuvchining onasi, jabrlanuvchining xotini, qarindosh urug'laridan so'raganimizda ular hech qanaqa urush janjal bo'lmaganligini, faqatgina so'rash uchun va masalaga oydinlik kiritish uchun chaqirganligini aytib o'tishdi. Shularni inobatga olib, prokuror sudyadan sudlanuvchiga nisbatan 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi berilishini so'radi. Biroq advokat jinoyatni qasddan odam o'ldirish emas, balki qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan o'zgartirilishi va jazoni yengillashtirishni so'radi. Sudya barcha tomonlarni eshitib, o'z adil hukmini chiqardi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-ci moddasining 1-chi qismida nazarda jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsin. Musayevga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-ci moddasining 1-chi qismidan 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. 12 yil. To'g'ri, 19 yoshli yigit uchun achinarli muddat. Biroq parokanda bo'lgan oila haqqini necha yillar qamoqda o'tirsa-da o'tay olmasligi aniq. Afsuski, ana shunday yengil-yelpi qarashlar, sho'xliklar, o'ylanmay qilingan ishlar ortidan qanchadan-qancha oilalar barbod bo'lyapti.